safar bu trekim onam uchun bag'ishlayman onam aytganim qilib shuxligimni tashayman fantika romantika temasini chekka qo'yib onam uchun mana kuylayman ichim quvonchga to'yib onaginam sizdan bir umrga minnatdorman boringizni berib o'qdingiz oldingizda men qarzdorman ko'yingiz to'q bo'lsin ona ulg'aygan telba o'g'lingiz kayfu safani tashladim ona to'q bo'lsin ko'yingiz kechayu kunduz sinmagan uyqu nima bilmagan har besh vaqt namozida bizga duo qilishdan to'ymagan o'zi kimya kiydirgan yemay ichmay yedirgan yoshlikda yig'lasam agar alla aytib o'tgan ona mehri baribir o'zgacha bo'lar ekanda bolam sog'mi ekanda ya kechalar tinmas ekanda bola bebosh ekanman buni bilmas ekanman tunlari kutganiz ona men ahmoq bilmas ekanman tunlari kutganiz ona men ahmoq bilmas ekanman degani bu oddiy bir so'z emas ekan kerak bo'lsa farishta ona deb bo'lolmas ekan ona noyob bo'larkan qadri yetmagan xor bo'larkan onasini rozi qilgan abadiy jannati bo'larkan yoshlikni yodga olib o'tmish tomon yo'l olsam ona so'kkanlariz eslab quvonchga to'lib kulsam takror takror aytaman ona sizdan minnatdorman qo'pol bo'lsa ham ayting siz uchun men xizmatkorman bir umr xizmat siz qilib ona sizni rozi qildi nima qilib bo'lsa ham sizni hojiona qildi hayotni oxirigacha sizni kulib yurgan agar rozi bo'lgan bo'lsangiz Allohdan shuncha oli ey Allohim iltimos onamni ehtiyot qilgin hozircha men yiroqda onamga sabr toqat bergin musofir yurtda yuribman bergan rizqingni terib qiyin kunlar bo'lganda onam mehrini sezib qattiq sog'indim bir gun bag'ringizda bo'laman deb sal bo'lsa ham ovindim onadan uzoqda yurish ancha qiyin ish ekan bu dunyoda vazifamiz onani rozi qilish ekan onajonim iltimos dunyo turguncha turing sizni xafa qilgan bo'lsam ona meni kechiring yoshlikda beboshlik to'g'ri tan olaman shu beboshligim uchun oldingizda tiz cho'kaman shu beboshligim uchun oldingizda tiz cho'kaman